Aka qadrdonlar, yursin charchamasdan. Bular 30 ming so'mdan 3 ta 7 ta bor ekan mana aka ukalarimiz. Mramorimiz bor, o'sha anaqangi. Turkmanimiz, hakkalar, bakinskiylar, soch. Mana bu ham zo'r, yaxshi narsalar. Buruyani ichidagilar kattalar. Bu ikkitasi отдельный, soch отдельный. Xullas, aka ukalarimiz, yaxshi narsalar mana shu 30 ming so'mdan. Endi biz mana o'tamiz общий gruppada. Aka ukalar, bu yerda lashim общий. Pokistoni bormi, nemis bormi, итальянский si bormi, farqi yo'q, qizig'i yo'q. Aka ukalarimiz, mana общий da 20 ming so'mdan terib olishga bo'ladi. 20 ming so'mdan, 25 ming emas, 30 ming emas. 20 ming so'mdan kattalarni terib olasizlar, 15 mingdan juvonilarni terib olasizlar. Nechta kerak bo'lsa. Hammasi bor. Kaptar hozir sanaganim yo'q, nechta borki, nechta yo'q. Bu yerda ammo ko'p kaptar. Yana to'y beraman kerak bo'lsa. Ha, biror soatdan keyin yana keladi 30 tacha, qo'shib yuboramiz ichiga. Ma'qul kelganlar kelaverasizlar. Bir soat ichida kelib